Voy bolalar, qanday, voy? Ana, sizlarga bitta yangilik aytmoqchimanda. Qaranglar. Bravo o'ynaydiganlar biladi buni. Hozir ko'ramiz. Obuna, layk. Roll out the red carpet. Nima qilyapman, ey? Qaranglar. Sizlarga zo'r narsa, qaranglar. Bravo Stars o'ta saxiy bo'lib ketibdi deyman, qarang. Mana katta, eng katta Migashi, mana 10 ta 10 karra deyotganlar, bu 10 karra легендарный deyiladi. 10 karra легендарный lar beradi, oxiri eng katta Migashi beradi. O'ta zo'r, ey bolalar. Menimcha Bravo bunchalik saxiy bo'lib ketyapti. Ma'lum. Bravo o'ynaydiganlar biladi uni. Like, obuna bosib qo'yinglar. Bo'pti bolalar.